Davlat xavfsizlik xizmatining Buxoro va Surxondaryo viloyatlari bo'yicha boshqarmalari hamda bojxona idoralari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida giyohvandlik vositalarining katta partiyasi noqonuniy aylanmadan olindi. Jumladan, A380 avtomagistralda turibmiz, temir yo'l kesishmasida. Lacetti rusumli oq rangli avtomashina oldiga olib to'xtatildi. Avtomashinani ko'zdan kechiramiz. Buxoro shahrida yashovchi 1993-yilda tug'ilgan muqaddam narkojinoyat sodir etganligi uchun sudlangan shaxs boshqaruvidagi Lacetti rusumli avtomashina Surxondaryo Buxoro yo'nalishida harakatlanayotgan vaqtida Kogon tumani hududida to'xtatildi. O, ana. Xolislar, ko'rdingizlarmi? Avtomashinani havo filtri ichida qora salofan. Ko'ramiz, nima ekan bu. Avtomashina xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda, uning motor qismidagi havo filtri ostiga yashirib qo'yilgan 993 gramm opiy moddasi protsessual tartibda rasmiylashtirib olindi. Surishtiruvlar davomida u narkotik moddani Termiz tumanida istiqomat qiluvchi 1980-yilda tug'ilgan xalqaro yuk tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi shaxsdan olganligi aniqlanib, tezkor tadbir davom ettirildi. Tezkor qidiruv tadbir davomida O'zbekiston Respublikasi fuqarosi o'ziga tegishli bo'lgan qanaqa modda, ya'ni opiy giyohvand moddasini tadbir ishtirokchilari tomonidan qo'lga olish jarayonida voqea joyidan qochmoqchi bo'lganda qo'lga olinyapti. Fuqaro tomonidan otib yuborgan ikkita o'ramni dastlab olamiz. Hozir bu yerga nechta olib kelgansiz? Buni bilan beshta yoqda mashina. Avtotransport vositasida uchta и bu bilan ikkita, beshta o'ramda, to'g'rimi? Jami nechta olib kelgansiz? Общий shu oltita yoqib uyda turibdida. Oltita uyda. O'zingizni uyingizda, to'g'rimi? Avtotransport vositasini old qismida ham mana o'ziga xos o'tkir hidli opiy giyohvandlik moddasiga o'xshash. Mashinadan uchta o'ram va dala chetidan ikkita o'ram, jami beshta o'ram daliliy sifatida olinyapti. Fuqaroni yashash xonadonida keskin bo'lmas tarzda ko'zdan kechiramiz. Natijada gumonlanuvchi shaxs ushlanib, uning yonidan muqaddam Afg'onistondan kontrabanda qilingan 5 kilogramm va yashash xonadonidan esa 7 kilogramm opiy giyohvandlik vositalari ashyoviy dalil sifatida olindi. To'q jigarrangli o'ziga xos o'tkir hidli. Jami nechta? Bu yerda uchta. Uchta o'ramda. Keyingi to'xtating, qayerda edi? Yuring. Hozir kelingizlar. Oq rangli polietilen paket kavlab ko'rilganda uchta o'ramda polietilen paketga solingan o'ziga xos o'tkir hidli mana. Tekshirib ko'rish maqsadida daliliy sifatida olyapmiz. Mana shu yermi? Bu yerda nechta? Shu uchta. Qancha chuqurlikda ko'milgan? 800 o'sha. Qora rangli polietilen paket ochib ko'rilganda uning ham ichida uchta o'ram yashirin tarzda ko'milgan o'ziga xos o'tkir hidli opiy giyohvandlik moddasiga o'xshash moddalarni ma'muriy binoga olib boriladi. O'tkazilgan tadbirlar davomida qariyb 13 kilogramm narkotik moddalarning noqonuniy aylanmasiga chek qo'yildi. Hozirda mazkur shaxslarga nisbatan tegishliligi bo'yicha Jinoyat kodeksining 246 va 273 moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Hurmatli fuqarolar, kundalik hayotda giyohvandlik vositalari savdosi bilan bog'liq holatlarga duch kelsangiz, Davlat xavfsizlik xizmatining 1520 qisqa raqamiga qo'ng'iroq qilib xabar bering. Shaxsingizning sir saqlanishi kafolatlanadi.